Aşt Mahalli Televiziyasının müəssisi və direktoru Dilbar Olimova çəkəri xudududa yaşayətkən əhalının əksəriyyəti Özbekistan Televiziyası dəsturlarını tamoşa qılayotkəni, həm də mamləkət içkərisdə bolayotkən yəngilik və vaqiyalardan tamamilə xəbərsiz qılayotkənini hazım qıla olmasligini təkidlədi. Aşt tumanida ilk bor təşkil topgan televiziya xüsusi bolib, u Dilbar Olimova va yaqinlaridan birining shaxsiy jamg'armasi hisobidan faoliyat yurita boshlagan ekan. Xususiy televiziya barcha zarur texnik uskunalar bilan jihozlanganini bildirgan Olimova xonim hozirda efir chastotasi uchun litsenziya olish masalasi hal bo'lmay turganini aytdi. Tojik teleradiokom idorasiga buning uchun zarur hujjatlar topshirilgan. Navruz bayramigacha hal qilib berishni va'da qilishgan edi. Lekin bu mahalliy televiziya O'zbekiston bilan chegaradosh tumanda ochilganini nazarga olgan holda litsenziya masalasi aytilgan muddatdan oldinroq ham hal bo'lishi mumkin dedi Dilbar Olimova. Mahalliy kuzatuvchilarning aytishlaricha Tojikistonning O'zbekiston bilan chegaradosh tuman va shaharlari aholisining qariyb 90% Namangan, Farg'ona, Andijon viloyatlari hamda Qo'qon shahri televiziyasi dasturlarini tomosha qiladi. Shahar markazida yashovchi tojiklar ham 90% O'zbekiston televiziyasini ko'rishadi. Sababi fikrimcha, O'zbekiston televiziyasida tarbiyaviy ahamiyatdagi milliy ruhdagi filmlar berishadi. Shuni juda qiziqib ko'rishadi. Deydi mahalliy tahlilchilardan biri Maqsudjon Jo'rayev. Ashtlik Odinamoh aya millati tojik bo'lishiga qaramay, o'zbek tilini juda yaxshi tushunadi. Va bu unga O'zbekiston televiziyasida namoyish qilinayotgan hayotiy seriallarni bemalol tomosha qilishga imkon yaratadi. Tojikistonda 4 davlat va yana bir nechta xususiy televiziya faoliyat ko'rsatadi. Biroq Odinamoh ayaning oilasi bu telekanallar dasturlarini kamdan-kam kuzatib boradi. Ashtlik ayol buni texnik nosozliklar bilan bog'laydi. Endi xish-xish qilib zo'rg'a ko'ramiz-da. Men ko'proq O'zbekistonni ko'raman. Turkiyaning kinosini ko'rar edim. Hozir esasam ko'rmayapti. Ko'rsatmasdi endi. Deydi 50 yoshli Odinamoh aya. Ayol bilan suhbatdan uning Ashtda yangi televiziya ochilganidan xabarsizligi ma'lum bo'ldi. Yana shunday 10 televiziya ochilsa ham baribir xalq O'zbekiston televiziyasini ko'radi. Chunki dasturlar sifati talabga mos deydi Ashlik Onaxon. Ash to'lqini televiziyasining direktori Dilbar Olimova mahalliy televiziya dasturlarini yangiliklar, xorij seriallari, musiqiy dasturlar hamda multfilmlar bilan boyitish orqali chegara hududida kattagina auditoriyani ishg'ol qilmoqchi bo'lib turibdi. Mustaqil tahlilchilar esa yangi tashkil qilingan televiziya ham respublikada faoliyat qilayotgan boshqa televiziyalar singari xalq ko'nglini ola olmaydi degan ishonchda. Chunki tahlilchilar mulohazasicha, bu mamlakatda ish boshlayotgan davlat va nodavlat televiziyalarining hammasida hukumat faoliyati va davlat amaldorlariga tahsin aytish an'ana tusiga kirgan. Boshqa tomondan mustaqil telekanallarning hukumat tomonidan senzura ostiga olinishi bu telekanallarning yaxshi sifat bilan xalqqa xizmat qilishiga imkon bermaydi deya mulohaza bildiradi tahlilchilar. Ayni paytda rasmiy ma'lumotlarga ko'ra So'g'd viloyatining Bobojon G'afurov va Qonibodom tumanlarida ham xususiy televiziyalar faoliyat ko'rsatadi. Shunday bo'lsa-da kuzatuvchilarga ko'ra bu tumanlar aholisining aksariyati O'zbekiston telekanallarini tomosha qiladi. Gulnora Ravshan, Ozodlik radiosi, Dushanbe.